Oltinko'ldagi maktab o'quvchisi og'ilxonada o'zini osdi. Abdulla Iskandar lavhasi. Andijon viloyati Oltinko'l tumanidagi 4-son o'rta maktabning 7-sinf o'quvchisi 26 sentyabr kuni o'z uyining og'ilxonasida osilgan holatda topildi. Tuman ichki ishlar bo'limi navbatchisining ozodlikka aytishicha yuz bergan voqea yuzasidan tuman prokuraturasi o'z surishtiruvini boshlagan. Ayni tuman yashovchilaridan birining iddao qilishicha, o'quvchi o'smir bola maktabda izza qilingan ortidan o'z joniga qasd qilgan. Oltinko'l tuman hokimi o'rinbosari Faxriddin Parpiyevning ozodlikka aytishicha, o'quvchini hech kim izza qilmagan va u maktab a'lochilaridan biri bo'lgan. Bu bolaga hech qanaqa tashqaridan, masalan, maktabdan yo mahalladan, xonadonidan bir norozi bo'lishga asos topolmadik. Bunaqa narsa ko'rmadik. O'zini osib o'ldirgan o'quvchi 27 sentyabr kuni Oltinko'l tumanida dafn qilindi. Ozodlik maktab o'qituvchilari va marhumning qo'shnilari yordamida voqeaga oydinlik kiritishga urindi. Oltinko'ldagi 4-chi maktab direktori Oltinoy Xalilovaning aytishicha, 7-chi sinf o'quvchisi o'sha kuni xushchaqchaq holda maktabga kelgan va darslarni yaxshi o'zlashtirib, uyga ketgan. Marhumning qo'shnisiga ko'ra, 7-chi sinf o'quvchisi maktabdan kelib, hovli chetidagi og'ilxonaga borib, qo'y bog'laydigan arqon bilan og'ilxona tomidagi yog'och to'singa o'zini osib qo'ygan. Dodvoy ko'tarildi. Militsiya keldi. Qo'ni-qo'shni to'plandi. Onasi xushidan ketib qoldi, deydi marhumning qo'shnisi Ozodlik bilan suhbatda. 7-chi sinf o'quvchisi og'ilxonada o'zini osgan holda topilgan ortidan mahallada turli iddaolar tarqadi. Ayni mahalla yashovchilaridan birining ozodlikka aytishicha, doim aloba holib kelgan o'quvchi ikki olgani bois o'z joniga qasd qilgan. Ozodlikka yetib kelgan yana bir iddaolardan biri esa sevgisi rad qilingani bois o'spirin yigit joniga qasd qilgan. Oltinko'l tuman hokimi o'rinbosari Faxriddin Parpiyevning ozodlikka aytishicha, o'quvchini hech kim izza qilmagan va u maktab a'lochilaridan biri bo'lgan. Xonadoniga borib o'rgandik, maktabiga borib o'rgandik. Maktabdagi eng a'lochi bola, sinfdagi eng namunali xulqli bola. Oilasida hech qanday moddiy yetishmovchilik yo'q. Bordik, ko'rdik oilaviy sharoitini. Xonadon yaxshi xonadon. Mahallada hech kim ularni xonadoni haqida salbiy fikr bildirmadi. Hamma yo'q joyida. Bola maktabda eng hurmatli, eng a'lochi. Doim bizdan katta kichikni hurmat izzat qilib yurgan bola. Albatta, o'quvchining o'z joniga qasd qilgan ortidan turli mish-mishlar tarqaydi. Voqeani o'rgangan kishi sifatida bu mish-mishlarda asos yo'qligini aniq aytaman, deydi Oltinko'l tuman hokimi o'rinbosari. Ayni paytda suhbatdosh barcha o'spirinlar hayotda bo'lgani kabi marhum ham sevgi bois iztirobga tushgan bo'lishi ehtimolini ham nazardan qochirmadi. Bu ashu balog'at ketish arafasida shu holat bo'ladi. Balki endi bironta qizni sevgandir, balki shunaqadir, yoki u sevgan qizi rad qilgandir. Mulozimga ko'ra, bu o'z joniga qasd qilish bilan bog'liq tumandagi ilk hodisa emas. Avvalam bo'lgan bitta, o'tgan yili bitta shunaqa. Ishonasizmi, u ham maktabdagi eng yaxshi bola. Shunday hollarning oldini olish uchun maktablarda psixiatr vrachlar ishtirokida o'quvchilar bilan suhbatlar o'tkazyapmiz, deydi mulozim.